Tez jahli chiqadigan odamlarning oltita afzalligi. Birinchisi, ular nohaqlikka chiday olmaydi. Shuning uchun tez javob qaytarishadi. Lekin niyatlari yomon emas. Ikkinchisi, ular juda halol insonlar. Ichlarida nima bo'lsa, shuni dangalaytadi. Uchinchisi, ularni qalblari toza, yomon niyatlari yo'q. To'rtinchisi, ular juda boshqalarni o'ylaydigan, yordam berishni xohlaydigan, boshqalarni dardi bilan yashaydi. Beshinchisi, o'z manfaatlari uchun kimdandir foydalanmaydi va manfaatlari yo'lida yolg'on gapirmaydi, birovlarni aldamaydi. Oltinchisi, ular ichlarida saqlamaydi, oson xafa bo'lishlari mumkin, lekin tez unutadi, tez kechirib yuboradi. Agar atrofingizda shunday insonlar bo'lsa, ularni